Assalomu alaykum. Yana mana biz. Tirzdan kiraverishda chap tarafda yuriyapti. Amerikan syurpriz. Keksi bor. Vaflisi ham bor. Xo'p, birinchi vaflisidan boshlaymiz, keyin keksini ochamiz. Mana vaflisi. Nechi pul? 3000. 3000. Mana vaflisi, rasmi, puli 5000. Mana. Mana endi keksini ochamiz. Afsuski keksidan chiqmadi. Keksidan chiqmas ekan, lekin rasm bilan mana keksi. Sizlarni kutib qolamiz. Buyurtma uchun boshqa narsalar ham bor. Hozir yoshlik eslatadigan mana suvlar. Keyin mana suvlar, semichkalar, ayron, bodroq, shunga o'xshagan narsalar buyurtma berishlaring mumkin.